Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerinde bu hakta nihayette köp körsetmeler keladi. Qiyomat kunini sifatlaydilar u zot. Nafaqat hadislarda, bevosita oyatlarning o'zida bir qancha o'rinlarda Alloh taolo qiyomatning dahshatini tilovat qilinadigan kalom o'laroq keltiradi. Jumladan A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yawma yafirrul mar'u min akhihi. O'sha kuni kishi o'z birodardan qochur. Va ummihi va abihi. Va onasidan ham, otasidan ham qochur. Va sohibatihi va banihi. Xotinidan ham, o'g'illaridan ham qochur. Likulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughnihi. Chunki u kunda ulardan har bir kishida o'ziga yetarli tashvishi bo'ladi. Vujuhu yawma idin musfira. U kunda ba'zi yuzlar yorug' bo'ladi. Dohikatun mustabshira. Shoduhurram bo'ladi, xursand bo'ladi. Va vujuhu yawma idin 'alayha ghabara tarhaquha qatara. U kunda boshqa bir yuzlar g'uborlik bo'ladi, ularni qoralik qoplaydi. Bizga eng mehribon odamlar bizning ota-onalarimiz. Biz mehribonlar esa bizning farzandlarimiz. Eng yaqin odamlar, bu dunyoda rishtasi bor odamlar. Ammo qiyomat kuni mana shular ham qochadi bir-biridan. Qanchalik mehribon bo'lmasin ota-onamiz bu dunyoda ekan birodarlar. Qiyomat kunining dahshatidan ota-ona qochadi boladan. Bola ota-onadan qochadi, aka-ukasidan qochadi. Er ayoldan, ayol eridan qochadi. O'g'il otadan, ota o'g'ildan qochadi. Birodar do'stidan qochadi. Nimaga? Hamma o'zini tashvishdan avora bo'ladi. Ba'zan shu jumlalarni eshitib qolasiz-da, juda kamnama bo'lib ketding dedi. Ko'rinmay ketding. Qarindosh urug'lar bilan bordi keldiga susayib ketding. Nimaga desa, yozi hamma o'zidan ortmay qoldi dedi. Hamma o'zidan ortmay qolgan kun qiyomat kuni bo'ladi, birodarlar. Bu kundagi o'zidan ortmay qolgan kunimiz u bahona. U dunyoni tashvishiga ko'milganimiz bo'ladi. Haqiqiy o'zidan ortmaydigan kun qiyomat kuni bo'ladi.